Qana özünüz bir tanıştırıp qo'yingizchi. Men Mirg'iyaz atım, Yaxya o'g'li, Qaraqo'lda tug'ilganman. Atanamda kelganini Aljerda 250 yil bo'libdir. Men 4-pokoleniya. Özüm vrachman. Shu Tog'dadi birinchi hajga kelganim 94-yili. 94-yili kelib, ondan keyin bu 8-yili kelishim. Akırkı yemem bir yıl oşa Tog'dadi badat bilan bu yerda yurdim. Barıp durup iki gözümde operatsiya qildirib qayra kelib ko'zim bu yerda o'sha 4 ay bu yerda yuraman. 4 oydan Tog'da 4 ayda yuraman. 4 ay ichida davat Qur'on Karimda o'sha 48 yil namoz o'qib olganimda qaytalab o'qiyapman qazolarini. Maşallah. Medresaga borib turib o'sha yerdan ertamidan savoq olaman. Maşallah. Savoq olib o'sha yerdan alifbedan boshlab Qur'on Karimda 22 surasini zashot bilan o'tkazdim. Maşallah. O'tkazib, ondan keyin qaytalab Qancha kirdingiz? hozir mana 10 kun 11 kun bo'lyapti 93 tun rizqisini jivatam Alloh taolo 93 tun rizqisini. O'zim 35-yilqi 29 dekabrda tug'ilganman. Maşallah. Tug'ilganman. O'shalarga meni ayta turganim, meni yoshimga o'zi hadislarda bor tug'ilganingdan tortib go'rga borg'icha ilm izlagan degan. Shu ilmni mendala izlab yuraman. Shuga menga buyurgan Qirg'izistonga bir yaxshi bir bata qilingizchi, duo qilingizchi Qirg'izistonga. Alloh taolo shu Qirg'iziston emas, yer yuzidagi mo'min musulmonlar kimdan kim la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deganlarni Alloh taolo o'zingni sevikli bandalaringdan qilib, shularning qatorida Qirg'izistonni mo'min musulmonlarini qilgan taqdidotlarini, qilgan ishlarini qabul qilib Alloh taolani shu Qirg'izistonda masjidlar yana ham ko'payib, har bir uyda masjid, madrasa bo'lsin Alloh taolo. Alloh taolo o'zingni farzlaringni, vaziplaringni, Muhammad alayhisolamning sunnat amollarini atqarib, Alloh taolo shu Makka Madinaga kelib, oxirgi farzlarni atqarganga nasib qilsin hammanglarga. Uyda tinchlik bo'lsin, intimoq bo'lsin Alloh taolo. Harom ishlar bo'lmasin. Qur'on kitoblar bo'lib, Alloh taoloda shu uylarda Qur'on kitoblarini o'qib, hammamiz Tog'dadi badat bilan Alloh taoloning farzlarini, Muhammad alayhisolamning sunnatlarini, sahobalarini, amallarini atqarganga nasib qilsin Alloh taolo. Shu insonlarga nima niyat bilan kelgan bo'lsa, shu niyatlarini qabul qilsin Alloh taolo. Uyga borganda anadan tug'ilgan toza bo'lib barishib, islom dinini ovat qiladigan bo'lsin. Uylarda shu namoz o'qimagan qizlari, o'g'illari, ota-onalari bo'lmasa, shular Alloh taolo o'zingni farzlaringni o'qiydigan, atqaradiganlardan bo'lsin Alloh taolo. Turmushga chiqmagan qizlar bo'lsa, uylanmagan yigitlari bo'lsa, uylansin. Og'rib yurgan farzandlari bo'lsa, og'riqlarga shifo bergan Alloh taolo. Uyda intimoq bo'lib hammalar Alloh taolo shu meni yoshimga hammasi yetib, Alloh taolo shu Makka Madinaga kelib, o'zingni farzlaringni, vaziplaringni atqarib, o'zingni sevikli bandalaringdan bo'lib, bo'lganga nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobillar. Birahmatika ya arhamar rahim. Allohu akbar. Alloh taolo rozi bo'lsin. Alloh taolo bo'lsin. Alloh taolo rozi bo'lsin.